To'g'ri, mana. Barchaga assalomu alaykum. Ancha bo'ldi unaqa video murojaat bilan chiqmagandim. Mana biz ham bugungi kunimiz qanaqa zo'r o'tadi, ikkalamiz bo'lsak ham. Mana Jomi Energyda, xullas. Konditsioner установка qilib. Voy, voy, voy. Bu nima deyapti bu? Rahmatullah, Gold Vision, Gold Vision. Ay, mana shu bo'ladi. Ha, Gold Vision. Ustoz. Ajoyib. Xo'sh. Nima hamda degan. Bu kunimiz ham yaxshi, chiroyli, нормальный bo'ldi. Ancha to'rtta trassa o'rnatib berdik. Xudo xohlasa, konditsionerlarni ham o'zimiz qo'yib beramiz, o'zimiz olib kelamiz. Hoffman bo'ladigan bo'lyapti, to'rtta kompakt 12 talik. Xudo xohlasa, hammasi zo'r, hammasi чётки. Bloger bo'lmasak ham Ustoz nima ham derdi, to'g'ri. Nima? Ha, endi bloger bo'lmasak ham ancha qo'ldan kelgancha. To'g'ri. Давай firmamizni nomini qo'ldan kelgancha deb nomlaymiz. Greymi? Yo, grey bo'lmaydi, bo'lmaydi. Qo'ldan kelgancha deb nomlay qolamiz. O'rtoqlar, qo'ldan kelgancha bilan ko'rishguncha.